Mana. Arashan qo'chqorimiz. Oq yuzli, mana betlari. Yosh oyligichi uni? Yosh oyligi 7 oylik, a? 7 oylik. 7 oy atrofida deysanda endi uni. 7 oy atrofida. Narigichi? Mana. Soliqmi bu? Yoningdagi? Mana sog'liq. Ha, bu soliq ekan. Mana qo'chqor. Mana Edilboy, Edilboy ekan, a? Edilboy mana. Soliqning chiroyli semiz ekan, yaxshi. Bu ham 7 oyda atrofida bo'lsa kerak, a? Yaxshi. Qani, yuzlarini ko'rsatchi. Boshini ko'tarchi. Mana. Ha, Mana manisi qizilroq. Ha. Mana qo'chqorni ko'rsatchi. Mana oq yuz. Oq yuz. Yaxshi. Qulog'ini ham ko'raylikchi. Qulog'i ham yaxshi ekan, a? Qulog'i 19 20. Manisi 18. Yaxshi. 18 плюс. Yaxshi, nechi pulga sotamiz endi, ana, o'g'lim? Bunisi Yaqinlashtirib oldik, uzoqlashtiraylikchi. Bunisi 3 million 800, bunisi 4 million. Kami bor, a? Kami bor. Ha, yaxshi. Qanaqa qilamiz kamini? Mana 200 ming o'tib beramiz. O, yaxshi-yu. 3 million 600 mi? Ha, 3 million 600. Ha, narigichi? Mana 3 100 dan million o'tib beramiz. 800 ga berasiz ekanda buni, a? Nechi pul bo'lamdi? 7 million 400, 7,5 million ham emas ekanda. Ha. Bo'pti. Nima qilaylik? Chiqaraylikmi? Dehqonchilik deb chiqaramiz, a, o'g'lim? Ha, barakalla. Telefonlar 77 266 31 66.